qilinadi. Toshkent shahar, Bodomzor Perekrostka, Disney parkining shunda ro'parasida joylashgan Pro Max butikimizga xush kelibsiz. Butikka faqat pro bolalar keladi. Do'konda nima qila olishimizni ko'rsatib beraman. Xo'p, hurmatli obunachilar, qatta arzon sifatli telefon olmoqchi bo'lsangiz, Pro Max do'konini taklif qilaman. Yetib tezda hal bo'ladi. Bizda yangi telefonlar ham bor, eski telefonlar ham bor. Telefonlarimizga 1 yil garantiya beramiz, akajonim. Ular telefonlarni ko'rish yetdi ekan, Luboy modelli telefonlarimiz bor. Xo'p, hurmatli obunachilar, endi yangilik o'tamiz. Bizani do'konimizdan telefon xarid qilsangiz, ya'ni ishlatilgan telefonni xarid qilsangiz, sizga powerbank tekinga qo'shib beramiz. Xo'p, hurmatli obunachilar, bizani do'konimizga telefon xarid qilganingizdan keyin chixol, mixol, stik va o'zlari qilib berishar ekan. Xullas, do'konga gapi yo'q, hamma narsa bor. Shoshiling. Xo'p, do'konimizni ko'rinish premyer nima holatda bo'ladi? Manzilni eslatib o'taman, Disney parkini ko'rsatdi. Kutamiz, kelinglar.